Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Biz texnikalaringizni YouTube'ga, OLX'ga, avtoyonlovimizga reklama qilib beramiz. Mana endi birin-ketin sotiladigan texnikalar bilan tanishsak. Bizda sotiladigan texnikalar mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsali MTZ80 traktori sotiladi. Bu traktorning yili 1996-yil, dokumentlari joyida, motori qora motor, vallari yangi, yilza Porsche yangi. Korobkada 1 gram ovoz yo'q, balonlari 80% 15,5 balon deb aytib o'tmoqda akamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 95 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor, kelsinlar, ko'rsinlar, ustida savdolashaveramiz deb aytib o'tmoqda. Manzil Farg'ona viloyati Rishton tumanida. Qolgan barcha va tafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsali traktorimiz komplekt agregatlari bilan birga qo'shib sotiladi. Traktorimizning holati a'lo darajada, 3 baloni yangi. Bexarajat texnika olasiz, ishlatasiz. Agregatlarimizning ham holati a'lo darajada turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi komplekt 85 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani haydab ko'rsinlar, savdolashaveramiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Xorazm viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Dominator 130 kombaynni sotiladi. Bu kombaynning yili 2011-yil. Hamma joyi a'lo darajada. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 300 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Sezonga tayyor holdagi texnika. Kelsinlar, ko'rsinlar, ustida savdolashaveramiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Xorazm viloyatida. Bu kombayn haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ82 traktori sotiladi. Bu traktorning yili 1998-yil, holati a'lo darajada, hamma joyi soz, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 87 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani haydab ko'rsinlar, savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Toshkent viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ82.1 traktori sotiladi. Bu traktorning yili 2006-yil, hamma joyi radnoy, bexarajat holda turibdi, olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 170 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani ko'rsinlar deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Buxoro viloyati, Jondor tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T40 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz, bexarajat texnika. Olasiz, ishlatasiz, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 20 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, savdolashaveramiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Jizzax viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan T25 traktori sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada, 4 baloni yangi, ishga tayyor holda turibdi. Yoqilg'i sarfi soatiga 1,5 litr deb aytib o'tmoqda akamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 35 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar deb aytib o'tmoqda. Manzil Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahrida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan avtomobil mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan avtomobilimiz sotiladi. Bu avtomobilimizning yili 1976-yil.
yurib turgan avtomobil olasiz, ishlatasiz, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 17 million so'm, ya'ni ham kami bor, kelishamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Jizzax viloyati Baxmal tumanida. Bu avtomobil haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu avtomobilni ustura savdolashishingiz mumkin. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Shunda sotiladigan texnikalar bilan birinchilardan bo'lib tanishasiz. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lansangiz, biz texnikalaringizni YouTube'ga, OLX'ga, Avtoelon'ga reklama qilib beramiz. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T25 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz, kraskalari rodnoy. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 36 million so'm, oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar, ustara savdolashamiz deb aytib o'tmoqda. Manzil Toshkent viloyati Bo'ka tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Qo'shimcha agregati PRSB chizili ham qo'shib beriladi. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan MC80 traktori sotiladi. Bu traktorning holati yaxshi, korobka zadnomos motorlariga javob motori qora motor turibdi deb aytib o'tmoqda akamiz. Hech qanaqa aybi yo'q, ishlab turgan texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 85 million so'm, oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar, texnikani ustara savdolashamiz yana deb aytib o'tmoqda. Manzil Samarqand viloyatida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizning navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati yaxshi. Ishga tayyor, hech qanaqa aybi yo'q, faqat ishlatish kerak. Motor bir marta kalsovat qilingan deb aytib o'tmoqda akamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 125 million so'm, ya'ni ham kelishamiz deb aytib o'tmoqda. Manzil Samarqand viloyatida bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Belarus traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, ishchi holatdagi texnika. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 110 million so'm, ya'ni ham o'zimiz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar, texnikani ustara savdolashamiz deb aytib o'tmoqda. Dokumentlari joyida. Manzil Samarqand viloyati Payariq tumanida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 24 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Xorazm viloyati Beruniy tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustara savdolashishingiz mumkin. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan Yumizi traktorimiz sotiladi. Bu traktorning yili 1996 yil. Hamma joyi soz, bexarajat holda turibdi. Dokumentlari joyida. Narxiga keladigan bo'lsak, narxni telefonda gaplashamiz, chiroyli narx qilib beraman deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Jizzax viloyatida bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib,
akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Sizlar shahardan traktor sotiladi mana. 15 yarim balonlar. Sizlarga uyimiz. Dokument bor. Arqalari. Biz taqiladi. Satırını bugün koyup, uzunuz koyup yedin, satır bor. Balonlar kolay. Ma'lumot telefonda 950-265-306-72. Ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolsal MZ80 traktori sotiladi. Bu traktorning yili 1990-yil. Dokumentlari joyida, bamlari ishlaydi, motori qora motor, balonlari 15,5 yangi qo'yilgan. Xullas kalam, hamma joyini yo'ldan terilgan traktor. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 85 million so'm oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizni navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan 3 kolsali MTZ traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning hamma joyi soz. Bir kalitda zavodit bo'ladi. Bexarajat texnika, vamlari ishlaydi. Narxi ekiladigan bo'lsak, narxi 40 million so'm. Oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati Ishtixon tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Sizni navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolsali MTZ80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning yili 2008-yil. Bexarajat texnika, karobkalari ochilmagan, olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 175 million so'm. Yana ham oz-moz kami bor, kelsinlar texnikani ustida savdolashaveramiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Namangan viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregat mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan pullik agregatimiz sotiladi. Bu agregatimizning hamma joyi nahadi, ishga tayyor holda turibdi. Olish kerak, ishlatish kerak. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati Oqdaryo tumanida. Bu agregat haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada. Balonlari 80%, motori 1 gram moy yemaydi. Karobka zadnomoslarda 1 gram ovoz yo'q. Xullas kalom, bexarajat texnika. Olasiz, ishlatasiz. Yili 1985-yil. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 95 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, ko'rsinlar. Texnikani ustida savdolashamiz deb aytib o'tmoqda ekamiz.
Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktorimiz komplek agregatlari bilan sotiladi. Bu traktorimizning holati a'lo darajada, hamma joyi soz, bexarajat holda turibdi. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 25 million so'm, oz-moz kami bor, kelsinlar, ko'rsinlar texnikani ustida savdolashaveramiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Namangan viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin. Videolarimiz o'qiyotgan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmang. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Shunda sotiladigan texnikalar bilan birinchilardan bo'lib tanishasiz. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lansangiz, biz texnikalaringizni YouTube'da Oliviska kanaliga reklama qilib beramiz. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan 3 kolsali MTZ-80X traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning yili 2017-yil. Zadnomos korobka motorlari ochilmagan. Zadnomoslarda 1 gram ovoz yo'q. Olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 210 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor. Kelsinlar, texnikani haydab ko'rsinlar, ustida savdolashamiz deb aytib o'tmoqda ekamiz. Manzil Xorazm viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarini yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ-82.1 traktori sotiladi. Bu traktorning holati a'lo darajada. Zadnomoslarda 1 gram ovoz yo'q. Bexarajat texnika, olasiz, ishlatasiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 80 million so'm, ya'ni ham oz-moz kami bor, kelsinlar, ko'rsinlar. Savdolashamiz deb aytib o'tmoqda akamiz. Manzil Samarqand viloyatida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning yili 1987-yil. Motor, korobka, zadnomoslar zo'r, polni elektr oboratlari qilingan. Hech qanaqa aybi yo'q. Olasiz, ishlatasiz, bexarajat texnika. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 27 million so'm, oz-moz kami bor, kelsinlar, texnikani ko'rsinlar, savdolashamiz deb aytib o'tmoqda ekamiz. Manzil Navoiy viloyati, Karmona tumanida. Bu texnika haqida qolgan barcha batafsil to'liq ma'lumotlarni yuqorida ko'rinib turgan raqamga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, ekskavator guruhi a'zolari. Bugun sizlar bilan Samsung 135 ekskavatorining qisqacha obzorini qilib o'tamiz. Ekskavatorimizning narxi 35 ming dollar deyilyapti. Hozirgi kunda Surxondaryo Denov shahrida turibdi. Ekskavatorimiz polni kapitalni remont bo'lgan, hech qayerdan moy yoqqan yerlari yo'q. Hamma joy idealniy holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin.
ekskavatorimizni hozir mana ishlashlarini ham qisqacha obzor qilib beramiz. Agar ekskavator olish niyatida yurgan aka-xonlarimiz bo'lsa, shu pastdagi telefon raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin.